Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum azizlar, hurmatli film boshqalari, salomatmisizlar, charchamayapsizlar. Demak, va'da berganimizdek, jahon chempionatiga oid videoni ham chiqarib qo'yaylik. Endi APL haqidagi videoni ko'rdingiz. Kunlik va o'sha voqealar bilan bog'liq videolarimiz ham chiqib boradi, lekin jahon chempionatini baribir tahlil qilib borishimiz kerak. So'nggi trendni vujudga keltiradigan, moda ulashadigan musobaqa sifatida ko'riladi ko'pchilik tomonidan, lekin men qo'shira olmayman, chunki so'nggi yillarda jahon chempionati moda ulashmayapti. Oldinlari esimda, misol uchun Italiya terma jamoasi jahon chempionligini qo'lga kiritgandan so'ng Italiya futboli dunyoga yoyilar edi. Yoki Germaniya terma jamoasi muvaffaqiyat kelishadigan bo'lsa, nisbatan nemis futbolining tatbiqini ko'rganmiz boshqalarda. Ispaniya terma jamoasida bo'lgan shunaqa, oxirisi Germaniya bilan. Fransiya terma jamoasi misol uchun jahon chempioni bo'lgandan so'ng hech qanaqa moda ulashmadi. O'zi umuman jahon chempionati oxirgi payt klublar miqyosidagi turnirlar bilan raqobatlasha olmayotganligi uchun moda ulash masalasida bu narsaga da'vo ham qilmayapti. Chunki yaqinda o'tkazilgan Yevropa chempionati va yaqinda poyoniga yetgan jahon chempionati o'rtasidagi farqni ko'rdik-ku. Yevropa chempionatida nisbatan klublarning ta'siri bor va ko'proq pressing qiladigan terma jamoalar oxirigacha yetib borishdi. 4 ta terma jamoadan 3 tasi yarim finalga chiqqan terma jamoalardan pressingda juda kuchli edi. To'p nazoratiga qattiq e'tibor qaratardi Ispaniya, Italiya hamda Daniya terma jamoalari. Angliya terma jamoasi bu yilga qaraganda o'sha musobaqada nisbatan primitivroq va himoyaviroq o'ynadi. Shuning uchun Southgate tanqid qilindi, lekin jahon chempionatidagi o'yinlari uchun tanqid qilinmadi. Bu jahon chempionatida esa o'sha yarim finalga chiqqan 4 ta terma jamoa istalgan paytda ikkinchi jamoa bo'lib o'ynashga hali uyalmadi. Fransiya terma jamoasi bo'lsa, Argentina terma jamoasi bo'lsa, Xorvatiya, Marokashni gapirmasa ham bo'ladi. Qaytanga pressing qilgan, pressingga e'tiborni qaratgan, to'p nazoratiga e'tibor qaratgan terma jamoalar aro yo'lda qolib ketishdi, yo'llarda uchib ketishdi. Braziliyani olamizmi, Ispaniyani olamizmi, Niderlandiya terma jamoasini olamizmi? Xullas, voqelik shunaqaki, jahon chempionati bilan Yevropa chempionati o'rtasidagi farqni men ko'rib o'yladim, nima uchun yaqindagina bo'lganki Yevropa chempionati uncha uzoq bo'lmadi. Nima uchun unda nisbatan klublar ishtirokidagi o'yinlarning havosini ko'rdik, bunda esa mutlaqo boshqacha o'yinlar kuzatildi. Asosan himoyaga qaratilgan qarshi hujumlardan ko'proq foydalanishdi Mourinho uchun. Ayni muddao bo'ldi mana shu jahon chempionati. Buning sababini topgandek bo'ldim. Jahon chempionatida pastki jamoalar ko'p ishtirok etishadi. Ya'ni Osiyodan boradi, Afrikadan boradi, boshqa qit'alardan boradi. Yevropada esa terma jamoalar saviyasi bir-biriga juda ham yaqin. Juda ham yaqin saviyalar o'rtasidagi uchrashuvlarda nisbatan klublarning ishi o'tadi. Bitta jamoani yaxshilab shakllantirsa bo'ladi. Va nima uchun jahon chempionatida o'sha pastki Osiyodan, Afrikadan borgan terma jamoalarning ta'siri bo'ladi? Ular baribir tortibmasdan himoyaviy futbol ko'rsatishadi. Chunki boshqa iloji yo'q. Va natija berishni boshlagandan keyin nargi terma jamoalarga ham yuqadi bo'larsa. Shuning uchun Fransiya terma jamoasining Yevropa chempionatidagi o'yini bilan jahon chempionati, ikkita jahon chempionatidagi o'yinlar o'rtasida farq bor. Jamoa kerak paytda hujum qilyapti, to'g'ri, lekin baribir hisobni ushlash uchun xuddi pastki jamoalar kabi oldinlari pastki jamoalar qiladigan ishlarni bu yili hayron qolganim. Masalan, 18-chi yilda ham bunchalik kuzatilmagan edi. Top terma jamoalar ham qilaverishdi. Bemalol tortinmasdan mana shu ishni amalga oshirishdi. O'zi boshida Saudiya Arabistonining himoyaviy uslubi birinchi turda foyda keltirdi. Marokash terma jamoasi birdaniga mana shunday qarshi hujumlardan unumli foydalanishni boshladi. Qaytanga chuqur pressingga borib turib 60 daqiqada charchab qoladigan Kanadaga o'xshagan, Daniyaga o'xshagan terma jamoalar musobaqa bilan xayrlashdi. Lekin o'ylashimcha baribir va baribir keyingi jahon chempionati kecha klublar o'rtasidagi o'yinlar ko'pchilik yozibdi mana shu narsani. Jahon chempionati baribir o'z darajasini saqlab qoladi deb men agar argument keltirilsa yaxshi bo'lar degan izohlarda ko'rmadim. Faqatgina shu fikrni yo'q, qarshi bo'lishgan, qarshi fikrni bildira turib u izohlanmagan.
Nima sababdan misol uchun keyingi jahon chempionati bu jahon chempionatichalik qadrli bo'ladi yoki oldingi jahon chempionati yo'q, bunaqa bo'lmaydi. Sababi bu bashorat, taxmin yoki boshqa narsa emas. Bu yillar davomida kelayotgan holat. Ya'ni 10-yilgi jahon chempionati Ispaniya terma jamoasi g'olibligini qo'lga kiritgandan so'ng 14-18-yilgi mundiallar va bu yilgi mundial ko'proq mana shu ikki super yulduzning maqomi bilan shu darajada turdi va ertak bittasining g'olibligi bilan poyoni yetgandan so'ng keyingi jahon chempionatida Cristiano 41 ga kirishini hisobga olib, baribir terma jamoada o'ynaydimi, o'ynamaydimi, ko'p ehtimol o'ynamasligini hisobga olib turib, endi bularsiz boshqa kurash ko'rishimizga to'g'ri keladi. O'sha kurashni topa olmaganligim uchun men yillar davomida tushayotgan saviya yana tushadi degan fikrdaman. Chunki hozir mana Holland bilan Mbappe deyapmiz. Bular Cristiano bilan Messi kabi o'ta bir xil darajadagi kurashni taklif eta olishmaydi. Sababi Holland Norvegiyalik va u jahon chempionatida hali o'ynaydimi, o'ynamaydimi bilmaymiz. Mbappe esa bir marta jahon chempionligini qo'lga kiritib bo'ldi. Bular esa klublari bir-biri bilan raqobatlashgani yetmaganidek, terma jamoada ham 2022-yilgacha nisbatan teng kelishdi, baribir bittadan qit'a chempionligi jahon chempionligini qo'lga kirita olmaslik bilan kelishdi. Ya'ni uzoq davrlik epoxa haligi tenglik bilan kurash hosil qiladi-yu. Mbappe bilan Hollandda hozir jahon chempionati bo'yicha oladigan bo'lsak, hali bittasi ishtirok etmagan. Lekin bittasi ikki marta ishtirok etib, bir marta g'olibligini qo'lga kiritdi, ikkinchisi finalga chiqdi, to'pirar bo'ldi. Ya'ni bunda maydon bor, bunda maydon yo'q. Shuning uchun Ronaldo bilan Messi o'rtasidagi jahon chempionati maqomidan kelib chiqib aytayapman, kurashni ko'rmaymiz. Endi boshqa kimdir chiqib qoladigan bo'lsa, bir-biriga yaqin futbolchilar, yana shunaqaroq futbolchilar chiqib qoladigan bo'lsa, uni yaqin orada ko'rmayapmiz. Asosan mana shu ikki iqtidorni ko'ryapmiz. Ikki iqtidorning ambitsiyalari bir-biriga raqobat taklif etadigan klublar o'rtasidagi uchrashuvlarda ehtimol ular bitta chempionatda o'ynashsa, o'sha raqobatni ko'rarmiz. Va o'sha raqobat klublar miqyosida qoladigan bo'lsa, jahon chempionatini hisobga olmagan holda hisob kitob qilib ketaveramiz. Endi Hollandni to'g'ri tushunamiz, u jahon chempionatiga bora olmaydi. Mbappe borsa boraversin, chempion bo'lsa ham endi u hisobga kirmaydi deyishimiz mumkin-da keyincha. Shuning uchun Ronaldo hamda Messi o'rtasidagi raqobat hamma jabhada bir-biri bilan teng bo'lgani kabi terma jamoalar o'rtasidagi musobaqada eng katta musobaqa bu mundial, ana shu jahon chempionatida ham teng ketdi. Shuning uchun bu ertak deyilyapti. Shuning uchun bittasini g'olibligi ikkinchisini ham qaysidir ma'noda o'ziga bog'layapti. Ya'ni ikkalasi jahon chempionatisiz qolmadi, g'olibligisiz qolmadi. Bunisi qo'liga kirdim, bunisi ham qo'liga kirita olardi degan kelajakdagi bir taxmin yarata olganligi bilan ham alohida ahamiyat kasb etadi. Ammo Mbappe bilan Hollandda unday bo'lmaydi. Endi bunaqa bo'lmagandan keyin har 4 yilda 4 yil mana Rossiyada o'tkazilgan jahon chempionatini eslang. U yerda FIFA albatta juda katta yangiliklarni tuhfa etdi. O'sha VAR birinchi marotaba ishladi. Buyin misol uchun ayol referi ishladi. Keyin boshda daqiqalarni qo'shib ko'rishdi. Hakamlik masalasida ham agar muvaffaqiyatli kechsa davom etadi, muvaffaqiyatsiz kechadigan bo'lsa darhol qaytarib oladigan ishlarni ko'rdik. Lekin futbol, kecha Angliya Premier Ligasi o'yinlarini ko'rib turibman va hattoki APL kimdir aytibdi, endi jahon chempionati his-tuyg'ular ulashadi. Bunga gap-so'z bo'lishi mumkin emas, davlatlar o'rtasidagi musobaqa boshqa deymiz, lekin baribir juda ko'pchilikni hozirgi pozitsiyasi, hozirgi nuqtai nazari futbolni o'zidan kelib chiqmayapti, balki Messining jahon chempioni bo'lganligidan kelib chiqyapti. Shuning uchun o'yinlar ham tezkor bo'lgandek tuyulyapti. Men statistikaga ham qarab chiqdim. Kecha Arsenal ishtirokidagi uchrashuvdagi raqamlar jahon chempionatining finalidan ko'ra teparoqda-da. Bu hali chempionlik uchun kurash bo'lmayapti. Bir tur o'yini, tabiiy tezlik olgan paytdagi, pressing qilayotgan paytdagi klublar ishi shu darajada industriyaga aylanib ketdiki, terma jamoalar yaqin orada raqobat qila olmasliklari boisidan ham FIFA har xil narsalar o'ylab topyapti. Millatlar ligasini o'ylab topildi. O'rtoqlik uchrashuvlari o'rniga, lekin u ham juda muvaffaqiyat keltirmayapti. Jahon chempionatini har 2 yilda o'tkazamiz deyishdi. Yevropa bu tomondan kurash olib boryapti. Qit'alar musobaqalari, masalan, Osiyo chempionati yoki
Afrika chempionati. Men shularning hammasi yoki Copa America bir qaysidir yillarga xoslab turib, har 2 yildan o'tkazib yubordi. Qancha ko'p o'zini eslatsagina trendda turayotganligini his qilyapti qit'alar musobaqalari. Shu bilan birgalikda FIFA ham jahon chempionatini ko'proq o'tkazish ilinjida yashayapti-da. Yaqin orada shunaqa fikr chiqadi deb o'ylayman. Sababi 4 yil katta muddat va bu 4 yilning ichida klublar qanchalik rivojlanishini tasavvur qiling. Endi Chempionlar Ligasi degan musobaqa bor ekan. U Chempionlar Ligasining haroratiga baribir jahon chempionati uzoqda hali yana bitta misol uchun Chempionlar Ligasi mavsumi o'tadi, keyingisi o'tadi, keyingisi o'tadi va jahon chempionati kelganida juda ko'p yulduzlar birinchidan agarda buni qishda bo'ladigan bo'lsa muammolar bilan kelishadi. Agarda yozda kechadigan bo'lsa 4 yil oldingi Chempionlar Ligasining darajasi bilan hozirgi Chempionlar Ligasi darajasi o'sib ketgan, to'g'rimi? Xuddi shunaqa 4 yildan keyin o'sgan Chempionlar Ligasini tasavvur qilingda va Messi hamda Ronaldusiz o'tadigan deylik, deymi, taxmin. Jahon chempionatining darajasini tasavvur qiling. Shuning uchun mana shu fikrni ilgari surgan edim, ko'pchilik qarshi yozgan. Ya'ni xursand bo'ldim. Yo'q, jahon chempionati qoladi, mana shu darajasida qoladi. Deyishgan, lekin darajasida qolishi uchun argument keltirilishi kerak. Argumentni ko'rmaganligim uchun o'zimni argumentlarimni yanada quvvatlab qo'ymoqchiman. Va buning ustiga jahon chempionati Yevropa chempionatidan farqli ravishda uslublarda ham o'zgarish va eng katta kamchiligi deb o'ylayman, mana shu jahon chempionati FIFA-ku endi futbol rivojlanayotgan mamlakatlarni ham jalb etadi. 48 ta terma jamoa qatnashadi hali va 48 ta terma jamoa qatnashadigan musobaqaga 48 ta davlatdan ham hakamlarni chaqirishlari mumkin. Ganalik hakam, ya'ni qayerlik hakam, ular saviyani tushirib yuborishganligini ko'rdingiz. O'sha 81-mi daqiqada uchrashuvni to'xtatib qo'ygan hakam mana shu musobaqaga keldi-da, dahshat endi. O'zi uni futboldan umuman chetlatish kerak bo'lgan inson jahon chempionatida boshqardi va ko'p ehtimol Kanada terma jamoasining keyingi bosqichga chiqmasligiga sabab bo'lib qoldi. O'sha o'yinda Belgiya bilan yodingizda bor. Kanada penaltidan ura olmadi, keyingisida esa o'zining futbolchisi uzatib bersa ofsayd belgilab o'tiribdi, hushtak chalib yuboryapti. Xullas, baribir saviya o'zgarib qolmaydi. Ular misol uchun futbolchilarni ko'rib turib hayratlanadigan darajadagi qit'adan kelishadi-da, Messi, Ronaldo, Neymar, yana kimlarnidir ko'rib turib, ularga nisbatan nima munosabatda bo'lishni bilishmaydi. Lekin hammasini yevropalik hakamlar boshqarsin desa, to'g'ri kelmay qoladi. Lekin yevropalik hakamlar milliy chempionatlarda hamma yulduzlarni ko'rib yurganligi uchun nisbatan sovuqqon yondashishadi, bemalol to'g'ri qaror qabul qilishadi. Shuning uchun jahon chempionatining ko'pchilik muammolari yana davom etadi. Tasavvur qiling, klublar miqyosidagi o'yinlar rivojlangani sayin terma jamoalar o'rtasidagi o'yinlarning masalan Yevropa chempionatida hakamlik masalasida bunaqa e'tirozlar bo'lmagandi. Sababi baribir yevropalik hakamlar kelishdi. Yevropalik hakamlar hal qilishdi. Bu esa futbolchilarga ham osonlik tug'diradi. Ko'rdingiz-ku, Messi ham yana Mbappe ham juda ko'p futbolchilar hakamlarga nisbatan to'g'ri noto'g'ri joyida qattiq munosabatda bo'lishdi. Buning sababi oldingi o'yinlar deb o'ylayman. Oldingi o'yinlarda qilinayotgan ishlar hakamga ishonchsizlik oqibatida futbolchilar ham izidan chiqib ketyapti. Shuning uchun men argumentlarim shu va buning ustiga uslub o'ta Mourinhocha uslub g'olib kelayotganligi, haddan tashqari himoyaga qattiq e'tibor qaratib bitta gol. Endi final ochiq bo'lib ketganini sababi bor. Final ochiq bo'lib ketganini sababi u yerda Fransiya terma jamoasining birinchi bo'limdagi g'alat harakatlari va Argentina terma jamoasining yaqqol ustunligi. Penaltilar masalasiga to'xtalib o'tmoqchi emasman. Penaltilarda ham o'zi ancha gap-so'zlar bor-u. Lekin ikkinchi bo'limda futbolchilarni almashishi, ikkita futbolchining tushishi va Argentinaning biroz tashlab yuborishining hisobiga Mbappening talant. Endi u ham hissiyot bilan bog'liq narsalarda. Juda bir agar final, misol uchun, shunaqa fenomenal tarzda yakuniga yetmaganida biz uchun jahon chempionatining haqiqiy yuzi ko'rinib qolardi. Final ko'p ehtimol hozir grim vazifasini bajaryapti, pardoz vazifasini bajaryapti, jahon chempionatining ayblarini yopyapti. Mana shuni aytmoqchi edim. Uslublar klublarda butkul boshqa tomonga ketayotganda jahon chempionati pastdan kelayotgan terma jamoalarning hisobiga
ancha himoyaga e'tiborni qaratdim. Darvozabonlarning benefisi bo'ldi, ko'rdingiz va hujumchisi bor terma jamoa muvaffaqiyatga erishaverdi. Ya'ni sof hujumchisi, gol uradigan hujumchisi. İspanya terma jamoasi Yevropa chempionatida ham shunaqa o'ynagan edi, lekin yarim finalgacha yetib borgan edi va ko'p ehtimol finalga ham chiqsa g'oliblikni qo'lga kiritardi. Ya'ni u yerda Luis Enrikening ishlari muvaffaqiyatli kechdi, ya'ni o'xshadi. Bunda esa bitta jamoaning yaxshigina himoyaga e'tibor qaratishi, penaltilar seriyasigacha sudrab olib borishi natijasida chiqib ketdi. Ko'ryapsizmi? Yevropa futboli butkul boshqa tomonga ketayotgan bir paytda va butun dunyo futboli Yevropaning futboliga suyanayotgan bir paytda jahon chempionati asosan pastdan kelayotgan, rivojlanayotgan mamlakatlarning uslubiga murojaat qilyapti. Bunaqada 4 yildan keyin terma jamoalar uchrashganda yana Yevropa chempionatidan butkul boshqa sahnani ko'rishimiz mumkin. Unda esa hattoki qiziqadigan narsamiz ham qolmasligi mumkin. Balki ertak ma'nosida. Shunaqa. Yana argumentlar kutib qolaman. Salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapm shampunlari. Rapm shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.